Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabi 2025-2026 o'quv yili uchun san'atga ishtiyoqmand bo'lgan iqtidorli o'quvchilarni drama teatri va kino aktyorligi, qo'g'irchoq teatri aktyorligi, xalq raqsi ijrochiligi, xor dirijyorligi, an'anaviy xonandalik, estrada xonandaligi, madaniy ma'rifiy tadbirlarni badiiy bezash, musiqa nazariyasi, fortepiano ijrochiligi, damli va zarbli cholg'ular ijrochiligi, xalq cholg'ular ijrochiligi, torli cholg'ular, estrada cholg'u ijrochiligi mutaxassisliklari bo'yicha bolalar musiqa va san'at maktabini hamda umumta'lim maktabining 9-sinfini tugatgan o'quvchilarni o'qishga taklif qiladi. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabida o'qish muddati 2 yil. O'qish o'zbek va rus tillarida olib boriladi. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabi bitiruvchilariga o'rta maxsus ma'lumot to'g'risida davlat namunasidagi diplom beriladi. O'qishga qabul qilingan o'quvchilar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabiga kirish uchun hujjatlar 2025-yil 1-iyundan 2025-yil 30-iyunga qadar qabul qilinadi. Manzilimiz: Guliston shahri, Ma'naviyat mahallasi, Ezgulik ko'chasi, 96-uy. Telefonlarimiz: 97 kodi bilan 494 48 49, 91 kodi bilan 503 80 86.